Assalomu alaykum. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Sog'lik, omonlikda yuribmisizlar? Harmonga. Induktorimiz yotishi sal o'zgarishlar kiritildi. O'sha avvalgi videolarni ko'rib yurganlar bo'lsa biladi. Do'stlar, videoni boshidan aytamiz. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab turasizlar deb umiddamiz. Like, подписка tashlab qo'ysangizlar xursand bo'lamiz. Yine bu induktorning yotishi. Boshda shu ko'k desklar bilan elde bekladi. Shu girib chiqishda sal problema bo'ladi. Endi ochib qo'yaman deb o'zimcha planlashtirib edim. Keyin qarasak, desklar yiqilib yotibdi. Ikkisi yana bir joyga kirgan. Tuxumlarning ustidan o'tmaganlar. Shu ochiq yotgan ekan. Shundan problemalar bo'ldi. Shu bilan desklarni oldik. Shu hammasini, masalan, ikkisi bir joyda yotib qolsa, ochiq tuxum ko'rinib tursa, shu ochiq tuxum o'tib ketadigan odati bor odam bularni. Keraksa ikki joyda tuxum qo'ysangiz, ko'z tutib o'zini yotganini tashlab barini o'tib ketadi. Shunday odati bor bu narsalarni. Endi boqib yurganlar bo'lsa biladi, menda ko'p shunday bo'ladi. Qora bu, qop-qora. Ko'rinmaydi. Zo'r endi ko'rsam. Qop-qora, qora bayram. Bular ham ajoyib. Ana induklar o'ta bag'ri keng. Shu bir chetda yotibdi yosh induk. Yaxshi ko'rinmadi vallahi. Xullas, shu bilan hammasini ochdik. Shu vana-bani o'tib almashib ketib. Yo'q, 2 kun bo'ldi. Shunday aytganimizda yotibdilar endi. Shu tuxumlar ochiq qolmasa bo'ldi. Endi hali tuxumlar toza 3-4 kunlik, 9 kuni bostirilib edi. Boshda ku bir 3-4 kun ochiq qolib, boshqa bo'lib, 1-2 soat sovib, qizg'anligu ziyoni yo'q. Endi aytuvli bir muammo bo'lmaydi. Lekin shu hafta 10 kun, 15 kundan keyin shundan gap topsalar bo'lmaydi. Tuxumlar sovib qolsa, ichida embrionlar nobud bo'lib qolishi mumkin. Xudo xohlasa bular shu 9-10 hisoblasa hisoblasak ham bo'ladi. 28 kunda ochib chiqadi kurka jo'ja. Bu yerda ham yotibdi. Mana endi o'ta bag'riga eng katta narsa. Xullas, shunday etib 5 tane indukni shuda bostirdik. Endi xudo xohlasa eson omon ochib chiqsa. Keyin buni bostirganda shu somon ham dimam qalin emas. Ko'rinib turibdi menimcha. Bir qalin somon emas. Shu yerdan namlik olib turishning hisobini teyini o'yib bostirdik induklarni. Teylari oddiy o'yilgan tuxum ona-bona chiqib ketmasligi uchun. Tuxum teyindan shu deshana chiqib qolmasligi uchun shunday bostirdik. Endi sal o'zi chiqarib atishi mumkin. Bu teyna sig'masa yo aylantirganda shu qanotidan oldinga bana tushib qolishi mumkin. Shuni hisobina deshanda qoladi. Lekin u tuxumni darrov teyna tortadi induk. Ko'rinib turgan tuxum bo'lsa teyna tortadi, qizdiradi. Lekin shu bostirganda teyni o'yibroq qo'yib bostiringlar. Shu teyi o'yilsa induk yaxshi yotadi, yaxshi tuxum bosadi. Bu indukimiz yaxshi induk. Hammasini teylari o'yib standart bostirilgan induklar. Shuni oldin ochib qo'ydik. Qani buni hozir iloji yo'q. Agar iloji bo'lganda shu 1 metr 1 metr joyda kichkina jo'jaxonalarni uzatib, shu jo'jaxonalarni üzerine bostirganda zo'rdan bu narsa. Jo'jaxonalarni üzerine bostirib, şöyle chiqarib, ko'paytirib, omon deganlar uchun sharoiti bo'lsa, har qaysini отдельно bostirgan baribir ko'p yaxshi. Bir-birini ko'rmasa, o'zi arqayin turib, shu turgan joyida yotib yursa, tuxumlar ham chiqish foizi zo'r bo'ladi. Yaxshi ochib chiqadi. Shu o'rinda ko'p foydali. Teyini oyib bostirgan yaxshi. Ana induk yillangan induklari 19-20 tuxum. Shu 18, 19, 20 tuxum yillangan ana induk bo'lsa, shu indukmi, yillanganmi farqi yo'q, oladi tuxumni. Shu 18-20 tuxum orasida oladi. Farqi yo'q, 2,5 kilomi, 3 kilomi, 3,5 kilomi oladi shu 18-20 tuxum o'rtasida bostirsangiz bo'ladi. Yosh induklari hali yoshni yetib o'tgan, shu birinchi yil yuzaga chiqarish, birinchi yil tuxum ochish, shundan tovuqlari 17-18 tuxumdan ko'p bostirmanglar. Endi undan oz bo'lsa ham yaxshi. Chiqish prosenti zo'r bo'ladi. Lekin shu 17 ya 18 tuxum ko'pi bilan yosh induklari. Katta kichik, endi kichkinaroq bo'lsa shu 17 tuxum, sal kattaroq, shu ko'zlaringizda kattaroq ko'rinadigan bo'lsa 18 tuxum. Ana indukka qarab bostirmang yaxshi. Yosh induklari. Ana indukdan go'dasi katta bo'lsam foydasi yo'q. Baribir shu ana induknikini atib bosib bilmaydi. Tuxumlar chiqib qolish ehtimoli katta bo'ladi. Shularga e'tibor berasizlar. Baribir 2 yillik, 3 yillik ana induklar zo'r. Ular yaxshi ishlaydi, yaxshi bosadi. Tuxumni daklikda unday ochiq qoldirmaydi. Shularni yaxshi. 28 kunda ochib chiqadi induk. Shu tuxum bostirgan kuningizni hisoblasangiz 28 kunda shu ochib chiqishni boshlaydi. 27 kun, 27-kuni ochib chiqishni boshlaydi agar induk yaxshi yotib, temperatura zo'r berib yotgan bo'lsa, 27 kun ochib chiqishni boshlaydi. 28-29 kuni ochib bo'ladi. Shu tuxumlar bir xil haroratda qizib, bir xil temperatura olib turgan bo'lsa. Endi kimlardir aytadi, men 30 kun bo'ldi, 31 kun bo'ldi, tuxumni do'shib turibdi deganlar ham bo'ladi. Bu ko'proq tuxum tashlagandan bo'ladi. Masalan, o'zini sig'imidan sal ko'proq tuxum tashlab bersangiz, shu bir 3-4 kundan o'zi yaxshi temperatura bermaydi induk. Bostirganingizdan keyin. Bir haftadan keyin zo'r temperatura berib boshlaydi. 3-4 kundan tuxum baribir bu o'zini tanna deb turgan yeri issi, past sovuqroq shunday bo'ladi. Shuni hisobga olgan nada bostiriladi induklari. Shu 30-31 kunda chiqqan sababi boshida 2 kun, 3 kun u tuxum qizmaydi. U tuxum shu yaxshi temperatura yetib bormaganining hisobidan 2-3 kun keyin qolib ketib, shu bilan 30-31 ga cho'zilib ketishi mumkin. Bunda ham bo'ladi. Lekin tuxum ishlaydi. Shu 2-3 kun keyin bo'lsa ham ishlaydi, tuxumdan düz ochib chiqadi. Shu bostirganda shu ularni e'tibor berib bostirasiz. Induklarni. Agar tovuq jo'ja tashlayman deydiganlar bo'lsa, tovuq jo'ja aralashtirib, ya shu orasida tovuq jo'ja ham chiqarib olaman deydiganlar bo'lsa, induk tuxum bilan aralashtirib, iloji bo'lsa aralashtirib tashlaman yaxshi. Iloji bo'lsa agar. Yo'q, indukum oz, o'zi bir dona, ikki dona indukum bor. Shu aralashtirib chiqarajakman deydiganlar bo'lsa, induk tuxumini tashlang. 5, 10 farqi yo'q. Asosida 15 ni, 17 ni tashlab turib, shu bir haftadan keyin tuxumlarni tekshirib, agar tushunsangizlar, tuxumlarni tekshirib turib, ishlagan tuxumni qo'yib, ishlamagan, urug'lanmagan tuxumlarni olib tashlab, undan tovuq tuxumini diqsangizlar ham bo'ladi. Tovuq tuxum qo'yib bersangizlar, bir haftadan keyin 7 kun o'tib, 8-kuni ya 7-kuni tashlasangiz ham bo'ladi. Dang chiqadi baribir. Shu bir kun baribir farq atishi mumkin. Shuni hisobga olib tashlasangiz yaxshi bo'ladi. Indukni 2 marta bostirsa bo'ladimi deb so'rab turibdilar. Indukni 2 marta bosirish mumkin. Agar yeb-ichari yaxshi sharoitni zo'r etib bersangizda indukni polni 2 marta bostirib olsa bo'ladi. 3 marta ham bostirib olaman deydilar. U dakana qiziqadiganlar, dakan boqadiganlar. Men 3 marta ham chiqarib olganman degan gaplarni endi eshitganman, eshitib ham yuribmiz. Endi u kuzatuvchilarimiz ham eshitgan bo'lsa kerak. Men chiqarib ko'rmadim 3 marta. Shu 2 marta chiqarib ko'rdim. 2 marta chiqarganimiz ham u 1,5 oydan ziyod yotadi. 50 kun yotadi u. Shu 50 kun yetadi menimcha. Bir shu kurk bo'lib yotgan индюка. Shundan gaplar, shularni e'tibor berasizlar. Keyin yana uni aytsak edik. Shu bostirganda sharoitni zo'r etib bostiringlar iloji boricha. Hamma narsa shu sharoitiga bog'liq. Shundan gaplar. Brahma tovuqlar. Tovuqimiz tuxumda. Shu bir tovuq bor tuxumni. Bir mramorni ikkidan. Biz ikki donadan shu birisi tuxumga kirdi, hali birisi tug'madi lekin. Shu tovuqimiz tuxumga girmadi hali mramor. Keyin shu tushunadigan odam bo'lsa agar shu indukimiz nov kasallikmi? Nov bo'lgan shu induka. Shu og'zini ochib dam olishi o'ta qiyin. Lekin do'g'ib yuribdi, uri pat tashlab qo'rqa yaqinlar menimcha. Lekin dam olishi o'ta qiyin. Har vaqt ham qiynalib qoladi o'ta. Havo yetishmay qolgan bilmayman. Shundan kasali bor. Uni davolasa bo'ladimi yo o'pka ketgan bo'lsa, uri endi foydasi yo'qmi? So'yaman desam, do'g'ib yuribdi. Tuxumni uri do'g'an. Endi induk tuxumi ikkisan, shu yerda do'g'ib turadi. Brahma aytadi, u yerda do'g'anlar. Настроение yaxshi, yeb ichishi yaxshi, oriqlama, yeysam yaxshidami? Lekin shu dam olishda qiynaladi, nafas olishda qiynaladi. Shuni necha bo'ladi? Davolab bo'ladimi? Tushunadiganlar bo'lsa yozib, shu Telegramda yozib maslahat berib, novi o'qili bormi? Ya ichiradigan dorisi bormi? Shuni aytsangizlar, lekin shu bir sinab ko'rardik. Keyin ina berdi, yana bir induk yotdi oqshom. Mana. Bu mana induk o'ta zo'r narsa bular ham. Qaraboyirlar. 20 tuxum bilan bostirdik mana. O'zini induk tuxumidan 20 dona tuxum. Tursa polni vaspital teyinli joy ham bor zapas. Shu zapas joylarini qo'ydikdan bostirib tashladik. Induklarimiz ajoyib yotibdi. Mana mramor tulangir, mramor tovuqlarni tuxumlari shu induqimiz teyinda. 22 dona tuxumdan 21 tuxum ishlab turibdi. Xudo xohlasa nasib etsa eson-omon hammasi ochib chiqishini Xudoyimdan so'rab turibmiz endi. Hammasi ochib chiqqan, o'ta seylama narsalar bor unda. Endi bularni hammasi endi. Keyin do'stlar, tovuqimiz ham 2 dona brahma tovuqim kasal bo'lib bir haftaga lecheniya olib zo'rda yaxshi etib. Shu tovuqimiz ham shu gapni topdi endi, shu dardga chalindi. Azon bilan bir dorini ichirib, okulni urdik. Hozir sal o'zine kelib endi bitta cheshib, umuman cheshmadi, yotib qoldi tovuqimiz. Turmaydi. Turmay yotib qolib, hozir o'zine keltiringmasdan. Tuzalanadi, o'zgarish bormi o'zgaradi? Qanotlari chiqib boshladi endi. Qanotlari ko'rinib. Shu 6 dona tuza bilan qoldi. 2 dona tuzasi moyib chiqdi mana. Shu oyog'i yuriyolmadi ish qilib, 2 tuza 1-2-3 kun yashadi, lekin yurmadi turib. Oyoqlari boshqacharoq edi. Nima desam bo'ladi, iloji yo'q. Lekin 6 tuzasi ajoyib yuribdilar. Yemlari start, keyin tuxum, qaynagan tuxum. Ozgina buğday kepeki, arayanda 3 tane cüce bor. Shular uchun ham bir aralashtirib, yine tovuqni ko'rib turibsizlar, настроение yaxshi emas. Azongidan zaldidan baribir o'zimda emas, Xudo xolasa bir ertanglaridan ochilishib ketishi kerak, yaxshilashib. 2-3 kun bir настроение bo'lmay yurdi endi. Lekin azongida yaxshi, azonda umuman turmay yotib edi bir musha kirib. Bolalarni ham teynamayın. Hozir yaxshi. Sal qo'rqinlab cho'kinib bolalarni yeb ichar, top berib o'tdi. Yaxshi bo'lib ketgan xudo xohlasa. Shunday gaplar, qadrdonlar. Yaxshi qo'llab-quvvatlab turasiz deb umiddamiz. Sog' salomat bo'ling. Hammaga omad. Layk, подписка yoddan chiqmasin.